Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bu gullarim, antirum gullarim. Bugun men sizlarga bu antirum gullarni parvarishi haqida emas, balki bargidan ko'paytirish yo'lini ko'rsatmoqchiman. O'zim uchun ham eksperiment, birinchi marta qo'llab ko'rmoqchiman. Va uddasidan chiqamanmi, yo'qmi, buni ko'ramiz. Lekin sizlarga hozircha tavsiya qilmay turaman, chunki bilasiz, oldin o'zim qo'llab, o'zim amalda sınav görüşüm gerek. Keyin sizlerge tavsiye kıla olaman. Hazır şunchaki eksperimentini amalga aşırıp koramız. Bunun için bizge gullarımızın en sağlam barglarını kesip alışımız gerek oladı. Bazı antirumlar boladı, tagidan tez tez detka beradi. Bazı antirumlar boladı, detka berişini xohlamaydigan antirumlar ham boladı. Mana shunaqa detka ololmayotgan insonlar uchun juda ham yaxshi usul bu usul. Xullas, ko'p gapirmasdan ishga o'tsam ham bo'ladi, chunki hozir birinchi marta qo'llayman bu ishni va uddasidan chiqamanmi yo'qmi, buni vaqt ko'rsatadi. Bizga sog'lom barglar kerak bo'ladi. Iloji boricha sog'lom barglarni olishimiz kerak. Bir ikki dona, uch dona bargini kesib olaman va ko'paytirishni boshlayman. Bismillahirrohmanirrohim. Menimcha mana shu bariga ham yaxshi bo'lsa kerak. Sog' bo'ling. Muhammad Mustafa oldimda yotibdi, ovoz chiqarib, gaplashib boshlagan. Aybga buyurmaysizlar. Bismillah. Mana bitta bargini oldim. Uchida ozgina qurigan nimasi bor, ko'nchigi bor, hech narsa qilmaydi menimcha. Yarasa kerak. Mana bu barikni ham olsam bo'lardi. Menimcha ham ozgina defekti bor ekan, yirtilgan joyi bor ekan, shunga ikkilanib turibman. Bizga sog'lom barik kerakligi uchun o'ylanib qoldim. Mana buni ham olsam bo'ladi menimcha, chunki bular hech narsa bo'lmasa kerak, bizga aslida mana shu joyi kerak bo'ladi. Buni ham kesib olaman. Mana ikkita barikni kesib oldim. Mana shuni ham olib ko'rsam ekan, lekin sarg'ayib boshlagan bu bargimiz menimcha bo'lmasa kerak. Mayli, urinib ko'ramiz. Mana uchinchi bargimizni oldim. Yana qaysi bargini olsam ekan? Bu yangi bargi. Buni menimcha olganimni foydasi yo'q. Keling, mana shu bargini ham olib ko'ramiz. Balkim o'sib ketar, balkim o'smas. Mayli, buni ham vaqt ko'rsatadi. Mana 4 ta barg kesib oldim. Endi buni hozir men 2 ta bargni 2 xil usul bilan ko'paytirmoqchiman, sinab ko'rmoqchiman to'g'rirog'i. Hozir qaytamiz yana videoga. Bizga bu eksperimentimizga hozir ozgina aloy barga ham kerak bo'ladi. Aloy gulimdan ozgina kesib olaman. Menimcha mana shu uchini kesib olsam bo'ladi. Ozgina kesib olaman. Mana. Kesib oldim aloyni. Mana shuni o'zi yetarli bo'ladi bizga. Endi ozgina suv olib oldim. Suvimizga mana shu gulimizni bargini tagidan mana shu yerdan kesib olamiz bar, mana bu cho'pchasini. Ehtiyotlab kesib olishimiz kerak. Mana. Mana shunday qilib kesib oldik. Bunisini ham kesib olaman. Mana. Shunday qilib kesib oldim. Hozir o'g'lim, hozir.
Mana bu ovogan suvimizga ozgina karniven solaman. Karniven tomirlarni yaxshi o'stiruvchi preparat hisoblanadi. Kichkina qoshiqchada. Mana shuncha ovoldim. Yarim qoshiqdan ham kamroq. Shu suvimizga aralashtirib olaman. Bu yarım litr su. Endi mana şu kesib olgan bargimizni şu mana şu karnivenlik suvga 30 minut yani yarım saat botirib koyaman. Otuz minutdan ko'p ham turmaslik kerak, kam ham turmaslik kerak. Mana shunday qilib 30 minutga qo'yib qo'yaman. 30 minutdan keyin davom ettiramiz videomizni. Bu barglarimiz 30 minut turganga qadar biz mana bu bargimiz bilan shug'ullanamiz. Bu bargimizni ham ozgina cho'pchasini kaltaroq qilib kesib olamiz. Mana shunday qilib kesib olamiz. Где-то 2 santimetr. Belki undan ham ozgina qisqaroq qilishimiz mumkin. Mana 1,5 santimetr bo'ldi. Bunisini ham shunday qilib kesib olamiz. Mana. O'tkir pichoqda kesib olish kerak. 2 ta bargimiz, bitta katta, bitta kichkina, 1,5 santimetrcha bor. Endi ikkita kichkina tuvakcha olib oldim. Bu chisti torf. Hech narsa aralashtirmaganman. Mana shu torfni o'ziga ekmoqchiman. Mana torf sovoldim. Ikkinchisiga ham sovolaman. Tayyorlab qo'yamiz-da. Drenajam, hech narsa solganim yo'q. Ichiga faqat torfni o'zi. Mana bunisiga ham to'ldirib oldim. Mana bu aloy bargimiz. Kesib olganimiz bu antirumni bargi. Buni ham bitta yuvib olsak bo'ladi. Mana shu suvimizga, karnivenlik suvimizga solib yuvib olsak bo'ladi. Va mana shu aloyga botirib olamiz. Buni kichkina tuvagimizga ekmoqchiman. Teshikcha qilib olaman. Mana shunday qilib. Ustidan ozgina torf solaman yana. Mana shunday qilib yopib qo'yaman. Ikkinchisini ham yuvib olaman. Karnivenlik suvga ikkinchisini ham aloy gulimizga botirib olaman. Mana buni ham botirib oldim. Buni ham mana shu tuvakni o'ziga ekaman. Teshikcha qilib oldim. Tagini bosib-bosib qo'yamiz. Ustiga ozgina torf tashab qo'yamiz. Bo'ldi, mana shunday qilib ikki bo'laman. Endi ozgina karnivenlik suvda ozgina suv berib qo'yaman.
Yeterli. Barglarimiz turib turadi hol. 30 minut bo'lgani yo'q. 19 minut o'tganda qo'ygandim. Ravna 30 minut o'tgandan keyin u barglarni ham ekishni ko'rsatib o'taman. O'rtoqlar, ozgina qoidani buzishga qaror qildim. 30 minut emas, 20 minut qo'ydim. 20 minut o'tdi oradan va gullarimizni ekib oladigan vaqt keldi. Barglarimizni, ya'ni. Karnivenga botirib qo'yganimning sababi barg to'yinsin karnivenga va tomir chiqarishi oson bo'lsin deb shunday qilib qo'ydim. Endi gulimizni ham shunday qilib o'tirg'izamiz. Ustiga torf qo'yamiz. Bunisini ham. Shunday qilib o'tirg'izamiz va buni ham ustiga ozgina torf qo'yamiz. Bo'ldi. Endi mana shuni o'zini botirib qo'ygan suvimizni quyib olamiz. Karnivenlik suvini. Agar siz xohlasangiz, torfga ozgina perlet aralashtirsangiz ham bo'ladi. Men torfni o'ziga ekishga qaror qildim. Bo'ldi. Ekib oldik. Endi bu gullarimizni quyosh tushmaydigan joyga qo'yamiz. Yengil quyosh tushadigan joyga qo'yamiz. Spalning derazasiga kamroq quyosh chiqadi, tushadi. Men o'sha yerga qo'yaman. Endi buni ko'karib chiqishini kutamiz, bola berishini yonidan. Ozgina vaqtda chiqmaydi. Hozirdan aytib qo'yganim ma'qul. Kamida 2-3 oy vaqt ketadi. 2-3 oy ichida sabrli bo'lib kutamiz. Agar sabringiz yetsa, qo'llab ko'rishingizni hozir emas, keyin maslahat beraman. Oldin o'zim qo'llab ko'ray, keyin sizlarga tavsiya qilgan bo'lardim. Mana shunday qilib ekib oldik, hurmatli kuzatuvchilar. Endi ko'ramiz, eksperimentimiz qanchalik darajada bizga to'g'ri o'sishda, qancha vaqtda chiqishda qanaqa natijalar bo'ladi, ko'ramiz, kuzatib boramiz. Natijasi bo'lgandan keyin xudo xohlasa albatta sizlarga yana videorolik qilib ko'rsataman. Ungacha 2-3 oygacha qurishiga qarab suv berib turaman. Kam-kamdan barglarga balkim sprey ham qilib turarman. Chunki uyimiz juda ham issiq, quruq havo. Shu antirum gullariga qanday qarasam shunday qilib parvarish qilib turaman. Kanalimda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizga like bosing va keyingi videoroliklar orqali ko'rishguncha salomat bo'ling.